Salom o'quvchilar. Bu darsda save tugmasi va hujjatni qulay nom bilan saqlashni o'rganamiz. Hujjatga matn kiritishni yakunlab, mehnatingiz natijasini saqlash yoddan chiqmasin. Bu hujjatdan qayta foydalanishga imkon beradi. Hujjatni saqlash uchun ekranning yuqori chap burchagidagi save tugmasidan foydalaniladi. Avval saqlangan hujjat ustida ishlanayotganda Save tugmasi tanlansa, kiritilgan o'zgarishlar saqlanadi. Agar hujjat birinchi marta saqlanayotgan bo'lsa, ekranda Save as deb nomlangan boshqa oyna hosil bo'ladi. Kompyuterdan hujjatni saqlash uchun joy tanlanadi. Keyin File Name maydoniga hujjat uchun mos nom yoziladi. Hujjatlarga mos nom berish usullari bilan alohida tanishamiz. Hujjat nomi yozilgach, Save tugmasi bosiladi. Microsoft Word ba'zida hujjatning birinchi qatoridagi matnni hujjatning avtomatik nomi sifatida kiritadi. Ushbu taklif etilgan matnni o'chirib, foydalanishingiz uchun qulay nom yozish mumkin. Hujjat birinchi marta saqlangandan keyin istalgan vaqtda Save tugmasini bosish va qayta saqlash mumkin. Bu holatda hujjatni qayta nomlash talab qilinmaydi. Endi esa amaliy mashg'ulotlarga e'tiboringizni qarating. Birinchi mashg'ulot. O'qituvchingiz bergan letter faylini oching. Xatda biror xato borligini bilish uchun imloni tekshiring. Ikkinchi mashg'ulot. Do'stingiz yoki o'qituvchingizga hujjatni qanday chop qilish mumkinligi haqida tushuntiring. Uchinchi mashg'ulot. Hujjatni Save tugmasi yordamida saqlang. Hujjatga mos nom berish. Hujjatga qisqa vaqtda va tez topish mumkin bo'lgan nom beriladi. Demak, hujjatni ochib tekshirmasdan ham uning ichida qanday ma'lumot borligini ko'rsatadigan nom tanlanadi. Mening xatim nomli hujjat bu xat ekanini anglatadi, lekin boshqa ma'lumot bermaydi. Agar hujjatlar ichida bir qancha xatlar bo'lsa, ushbu nom bilan uni topish qiyin bo'ladi. Hujjat nomi juda uzun bo'lmasligi, hujjatning ichida nima borligini ko'rsatib turishi hamda probellarsiz yozilishi kerak. Ayrim dasturlar probel qo'yilgan fayl nomini tanimaydi va faylni o'qishga qiynaladi. Shu bois probel o'rniga pastki chiziqchadan foydalanish mumkin. Bu chiziq har bir so'z orasiga yoziladi. Masalan, mening xatim ko'rinishida. Pastki chiziqni kirituvchi tugma klaviaturada joylashgan. Endi esa navbatdagi topshirig'imizni daftaringizga bajaring. Do'stingizga yozgan xatingizni elektron hujjat ko'rinishida saqlamoqchisiz. Xatni mening xatim ko'rinishida saqlamoqchi bo'ldingiz, ammo bu nom mos kelmasligini bildingiz. Quyidagi nomlardan qaysi biri hujjatni saqlash uchun mos bo'la oladi? Nima uchun? Javoblaringizni daftaringizga belgilang.